YouTube orqali tez pul ishlashni xohlaysizmi? Unda videoni oxirigacha ko'ring, men sizga to'liq ma'lumot beraman. Bu monetizatsiya orqali emas. Ko'pchilik YouTube'dan monetizatsiya orqali daromad qilish mumkinligini biladi. YouTube kanal ochadi, videolar joylaydi va YouTube shartlari bajarilgandan so'ng kanal pul ishlashga ulanadi. Agar bu sohada yangi bo'lsangiz, sizga 3 oydan 5 oygacha vaqt kerak bo'lishi mumkin. Lekin biz aytadigan soha yo'nalishida siz birinchi oydanoq daromadga chiqishingiz mumkin. Bu yo'nalish kimlar uchun? Bu yo'nalish hamma uchun to'g'ri keladi va farzandi yoshlar, uyda o'tirganlar, uy bekalari uchun ham juda ham mos yo'nalish. Shunchaki siz bittada 4 ta 5 ta kanal bemalol yurita olasiz. Kunlik videolar qo'yib, joylab borsangiz, shunchaki obunachilar yig'iladi. O'zbek auditoriyaga mos va siz kanalni sotish orqali daromad qilasiz. Hozirgi kunda 1000 ta obunachilik kanal narxi 200 ming so'm bo'lib turibdi. Shunaqa kanaldan 5 ta yig'sangiz, 5000 ta obunachi 1 million so'm. Bu haftasiga juda ham zo'r natija. Bu qanchalik tez yig'ishingizga bog'liq. Albatta o'zimiz sizga YouTube kanal ochib beramiz va shu yo'nalish, o'zimiz yo'nalish aytamiz. Shu yo'nalishda videolar joylaysiz va obunachilar yig'ib, YouTube kanal oldi sotdi kanallar orqali bemalol sotishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu kanal misolida ko'rsataman. Registratsiya qilingan sanasi 14-iyulda registratsiya qilingan. Ko'rib turibsizlar. 22 ta obunachi olib keldi. 2 ta video yuklangan kanalga, bittasi 836 ta просмотр oldi, ikkinchisi 218 ta va просмотр olishda davom etyapti. Shunaqa qilib bemalol tezroq yuritishingiz mumkin va tezroq daromadga chiqishingiz mumkin. Monetizatsiyaga to'g'ri ko'proq vaqt ketishi mumkin, lekin bu sohada juda ham tez bo'ladi. Kanal sotish eng yaxshi biznes hisoblanadi. Agar o'zimizda video darsligimiz bor, to'liq tushuntirilgan video darsligimiz bor. Agar xarid qilmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada plyus qoldiring, kurs so'zini yozib qoldirsangiz, o'zimiz sizga aloqaga chiqamiz va narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Narxi arzon, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Rahmat hammaga, sog' bo'ling, salomat bo'linglar.